xazinalarni topaylik. Birinchi qism. Bolalar. Bu bugungi uy ishiga ertaga tugatamiz. Xo'p bo'ladi, ustoz. Hafiz, darsdan keyin aytiladigan duoni ayt. Xo'p bo'ladi, dada. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Menimcha bugun bolalarda dars o'tadigan kayfiyat bo'lmadi. Qanday qilib ularning kayfiyatini ko'tarsam bo'ladi? Ina. Sen menga nimadir demoqchisan shekilli. Menga yordam bermoqchimisan? Xazinalar xaritasi. Senga katta rahmat. Ina. To'xta. Nima? Bolalar, barchangizga xazinalar xaritasini berdim. Ularda har xil topishmoqlar bor va ular sizga yordam berishadi. Yana siz sura topasiz va kim menga birinchi bo'lib u qaysi ekanligini aytsa, u g'olib bo'ladi. Xo'pmi? Tayyormisiz? Menimcha bu zo'r bo'ladi. Hoziroq boshlashingiz mumkin. Qani? Qani ketdik. Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, kel, birga qidiramiz. Ey Hafiz, to'xta. Baliq, bu nimani anglatishini bilasanmi, Xumayra? Bu balki masjidning oldidagi baliqlar to'g'risidadir. Nima deb o'ylaysan? To'g'ri. To'g'ri aytasan, qani ketdik. Nega ular bizni joyimizga kelishdi? Balki biz noto'g'ri joyga kelgandirmiz. Hoy, bu yerda sizlar nima qilyapsizlar? Xafiz shu yerga yugurib keldi. Biz u javobni topdi deb o'yladik. Agar u noto'g'ri joyga kelishini bilganimda, ortidan kelmasdim. Men hali ham topishmoqni qidiryapman. Sizlar nega bu yerdasizlar? Biz xaritada baliqlar to'g'risida topishmoq topdik. Baliqlar esa ko'lda bo'ladi, shuning uchun biz shu yerdamiz. Ha, to'g'ri. Ha, men topdim. Qobil, Hafiz, ketdik. Xo'p, qani ketdik. Olg'a. Qayoqqa, ey? Biz ham ketdik, Xumayra. Tezroq topishmoqni topaylik. Xumayra, qara. Qara. Xumayra, buni ushlab tur. Xo'p. Bu qaysi sura? Laqad xalaqona l-insana fi ahsani taqvim. Thumma radadnahu asfala safilin. Illal ladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Ay, Xumayra, bu qaysi sura bo'lishi mumkin? Meni yodimdan chiqdi. Oh! Ha! Oy!
Bu qayerda bo'lishi mumkin, topa olmayapman. Qobil, Niko, qaranglar, men topdim. Men bu surani bilaman. Keyingi qatorida va min sharin nafasati fil uqod bo'lish kerak. Bu noto'g'ri. Sen hozir o'qigan surang Al-Falaq edi. Buni keyingi qismi esa Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Javob esa An-Nas surasi. Oo, shundaymi? Voy, xo'p, qani endi tezroq ikkinchi joyga borishimiz kerak. Bo'lmasam Hafiza bilan Humayra bizdan oldin topib olishadi. Biz buni xohlamaymiz-ku, to'g'rimi? Bu nimani anglatar ekan-a? Balki ovqat yeydigan joydir. Ha? Nega bunday deb o'ylaysan? Chunki rasmda bola qo'llarini yuvyapti. Biz esa ovqatdan oldin qo'limizni yuvamiz. Bizning duoyimiz qabul bo'lishi uchun. Yo'q. Ey! Biz birinchi buni topishimiz kerak. Ibodat qilayotgan bola? Suv? Davomi bor.